Hurmatli obunachilar, Anjon mashina bozoridamiz. Mana Kia minaman deganlarga yangicha vipskada Kia chiqibdi. Ko'ringlar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar. Largus minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Largus. 2021-yilda ishlab chiqarilgan. 1 yil bo'pti chiqqaniga. 1 yil bo'ldimi aka? Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 2006 Kia Carnival minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Andijon mashina bozoridan Kia Carnival. Hurmatli obunachilar, burilish yasayapmiz, ya'ni afsona tibida. Captiva minaman deganlar, Captiva ishqozlari bo'lsa, mana bundan beri sezon, to'y sezoniga chiqib, ish chiqib saqan qilaman degan akalarimiz uchun Captivalardan ham ko'rsatib yuboramiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Starex minaman deganlarga, mana hurmatli obunachilar, Hyundai Starex. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, Andijon mashina bozoridamiz. Captiva ishqozlariga mana Captivalar injiqlardan sumka qildim, Malibu'lardan sumka qildim. Yangicha vipska qilib. Undan tashqari Kia Carnival, Hyundai Starex so'raganlarga, Inamarkalardan ham juda ko'pidan sumka qildim. Largus so'ragan akalarimiz bor edi. Larguslardan ham sumka qildim. Video oxirigacha ko'rsalaring, toshni ko'rib olasizlar. Pastda 968 raqam qoldiraman. Telegram orqali bemalol yozishlaringiz mumkin. Har qanday reklamalar qabul qilamiz. Shoshilamiz akalar, video oxirigacha ko'ringlar. Sizlar izlagan mashinalar albatta mana shu videoda bo'lishi mumkin. Hammaga rahmat. Bular soqoli buncha uzun. Rostdan avzdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. Mana Kia minaman deganlarga yangicha vipskada Kia chiqibdi. Ko'ringlar, 2000-yilda ishlab chiqarilgan propanli, ham propanga, ham metanga yurar ekan. Bir boshdan ko'rsatib o'tib ketaman, iloji boricha tanishtir. Ichkarisi xalodendek mana. Mana. Uzunligi katta. Kiyadan, Hyundai'lardan ancha katta. Lekin nomi Kia ekan buni. Motor qanaqa aka? Starex motor qo'yib qo'ygan. Shuning uchun propanga metanga yuradibsiz, ha? Mana oldi. Ko'rinishlari. Xalodendik tepada xalodendigi bor. Mana ko'rinishlari. Mashinamizning propani bu yoqda. Metani ham bor. Metan bu tarafda ekan. Nech pul endi aka bu? 9000. 9000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi aka? Narx qilishdimi? Bozor yana tuzildi. Birinchi bozor ha bu, ha? Qancha puli bor chiqdi? Narx sanayman degan odam. Ishqozi bor baribir hammasini. Ha bir endi 7000 mi, 8000 mi, qancha puli bor chiqsin? Sanayman degan naqd pul hali variantsiz. 8500. 8 tepasida chiqishaveradi, ha? 8000 ning tepasi chiqsa, kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz 99 lik. 490. 00 79. Motor Moskva korobka yaxshi xudo xolasa. Nechta yuk oladi aka bu?
Hazır. Yani ben basıp yürüyeceğiz. 2 tonla, 3 tonla. 2 tonla. 2 tonla minimalde basıyorsa. Hayırdaki maşına? Ancan? Ancan da tek minibüt orada. Şu yurda. Ha, şu yurda. Ne tarzda buldu sana? Özüm namı. Ha, özüz namıyız da. Bu oldaki. Alakaya çıkışadı. Geliş orası. Barteran kolaylar mısın? Şimdi ben soru koyuş gerek. Bu damaz gerek. Ha, şu damaz gerek. Damaz. Nexia, Pexia olsa yani? Yok, yok. Fakat damaz düzü ge. Hop. 2014 yılında işlep çıkarılgan hurmatlı abonacılar. Largus minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Largus. Juda ko'pchilik so'rayapti, hozir juda nimaga chiqqan mashina sababi Rossiyadan qaytish ko'p, ko'pchilik qatnayapti. 14 yılında işlep çıkarılgan. Tepasida uzun bagajı bor. Xohlasangiz Toshkentga, xohlasangiz Xorazmga. Xohlagan tarafga haydavorasiz mashinani. Yurgani qancha ekan buni? 450. 450 mi yurgan? Multirol kendisine işledi ki? İşledi. Tamam, bar, bar, çikolalar, bar. Tek. Pulli bugün. İçiyem ideal. İçiyem? Haa. Şuna kayken, tınık eken. Tanirokkeler bugün, arka aldı. Pulli bugün. Ana, yenge pulli klingen çikol bugün. Ana, arkası gem iki kişi sıkadı, benim oğlum. 7 kişi getirdi orada. Bir an açın şeke. Ben karat kuluş bir çoğu var. İyi maşına tanı halatı türüp. Şılınıp, kalteyken, yırtılgen, pırtılgen joyları yok. Zadni kamera işledi ha? İşledi. Zadni kamerası işledi. Hidroregistratör var. 115 tane problem. Böyle 200 km yürüyor. 115 tane mi var? İşte 65 tane 50. Ha ha. Bu test şunca mı kanka? Bu da balon yenge. Akümülatör yenge. Turbo balon yenge. Akümülatörler yenge. Bu Renault mu motoru? Renault. Bu 6. 16 klapanlı. Renault motor. Bilesler. Köpçilik şu motordu maktaydı. Ko'proq shopirlar maqtaydi. Sababi yurgani uchun, yaxshilik uchun aytadi buni. Pakalini, propallar ham pakalini ekan. Motor abtoli emaydi. Rasxod yo'q. Rasxod 1 kg. Lekin moli quyiladi, 10 mingdan almashtiradi. Ha, 10 mingdan almashtirasiz. 1 kg ham jamlaymiz. Akkumulyator ham yangi. Nimasi ham dahshatdi, va? Ona kadar. Bu koydurgan mı? Gavi olayken. Neç pul narxi aka? 11.000 yaptınız. 11.000 dolar. Keliştir biram. Kami bor. Keliştir biram. Qancha qilishdim? Kaltagi yo'q, pitno bor, xolos. Kaltagi yo'q, faqat pitno bor. Udar bo'lmagan. Yo'q, yo'q, 1 kg kaltagi. Qancha puli bor chiqsa aka? Olidoxon odam. Endi chiqsa kelisharam. Variant qila olamizmi? Qila olamiz. 5000 puli borga? Ha, kelsa, kelishim. Necha oygacha aka? 5-6 oyga qo'yib berasiz? 5-6 oy, yerchoq. Bo'l, telefon nomeringiz? 97'lik 472 4515 rakamı. Mana variantga so'ragan akalarimiz bo'lsa, variantga Largus 5-6 oyga qo'yib berarkan. Bemalol nimangiz bo'lsa sotib, biznes qilib ham harakat qil, ishni qilsangiz bo'ladi. 11000 deyapsiz, lekin kami bor. Kami bor. Variantga dedin gaplashamiz. Bo'ldi, xo'p. Hozir bu Anjondakimi aka bu? Anjon. 01 udakmi shu yerda bitib turadi, ha? O'tkazib olaveraman axir bemalol. Bo'ldi aka, xo'p. 2021 yilda ishlab chiqarilgan. 1 yil bo'pti chiqqaniga. 1 yil bo'ldimi aka? O'tkizsa bo'laveradi, ha? Metan aka bu. Metani bor. Endi yangi mashina, buni hamma yo'g'ini ko'rsatish kerak yo'q. Kraskasi yo'q bo'lsa bo'ldi aka. Moyka qilmasdan shuni uydan priyamo chiqqan ekanda, ha? Qancha yurdi aka bu? 88900. 1 yilda, ha? Raza minusda mashinani, ha? Sidinalari qiziydi. Konditsioner ishlaydi aka. Konditsioner bor. Luks. Orqanalar ham ochiladi, 7 kishilik. Tepalarda ham joyi bor ekan aka, ha? 7 kishi bemalol ketadi. Toshkentga qatnasangiz ham bo'laveradi bunga bemalol. Gazi bor. Largus Cross mana.
Gaz bor ekan 90 talik. Kulich kulichlar bu yoqda ekan. Ha, bu yoqda ekan mana. 3ta bir tane bor ekan. 30 talikdan. Baktroniklar bor ishlaydi albatta. Baktroniklar ishlaydi aka, zadni. Ha, ha, hamma yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana holat. Ishqozlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sakadiskka mashinamiz tana holatda turibdi. Kelishilgan holatda sotiladi, deyapti. Nech pul endi aka narxi? Narxi 15 ga beraveradi. 15 ming. Kami bor. Yo'q, bo'lishimi? Bo'lishi. Yangisi qimmatmi uni, ha? Shuncha. Kelishilgan holatda 15 ming bo'lishi. Variant qila olamizmi? Yo faqat naqdmi? Naqd. Barterga ham bo'ladimi? Koboltmi, jentrami bo'lsa, kelishib olaveramiz, ha? Kelishib. Yangi tayyor qilib qo'yibsiz-da, metallarni qo'yib qo'y, tayyor qilib qo'yibsiz. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Kelishib olasiz. Ha, xudo xolasa aka, mana. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Starex minaman deganlarga, mana, hurmatli obunachilar, Hyundai Starex. Bu zavodskoy rang, ha bu? Airbaglar bor, avtomat korobka, signallar qizdi, magnitofon, pollik chexol, xullas hamma yo'q, radnoy. Polli tashab qo'yilgan mana. Mana. 2 tur, 6 talik, 8 kishilik mana. Bir kategoriyada bemalol yuysangiz bo'ladi. O'rtasini ko'tarsangiz, signal bo'ladi u ham. 8 ta bo'lsa 11 ta bo'lib qoladi. Ona gene. Maşina tınlı gayet. Ha o. Ha? Ha o. Mashina radnoy kraskada. Motor holat. Bir tane bor. Propan benzin. Ham propan? Ham benzin. Ham benzin. Zavodskoy propan? Yo'q, qo'yilgan, ha? Qo'yilgan. Bo'ldi. Qancha yuryapsiz aka? U 100 000 to'ladir, ya'ni. Hali bir ishlatganingiz yo'q, ha? O'zingizni nimangizga minib ishingiz uchun, ha? Narxi qancha endi buni aka? 15 ming dollar kamini. 15 ming dollar ozgina kamini qilib beramiz. Varianti bormi? Variant. Mashina lekin tiniq ekan haqiqatan aka. Uzoq qolmas u, endi variant. O'rtacha hisobda qilib berasiz. Mashina bo'lsa barterga jentra, kobul shunaqa mashinalar bo'lsa ham bo'ladi. Barterga ham bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90 623 6662 raqamiga aloqaga chiqaveradi. Starex so'raganlar talabiga binoan radnoy o'zining rangida hech qanaqa kraska bo'lmagan, tonirovkasi 100% bo'lmagan, ya'ni old eshigini o'zi qolgan. Hyundai Starex sotiladi. Propanda i benzindamidi? Yuradi. Benzin motor, propan. Benzin motor. Propani ham bor. Mana telefon nomerlarni yozib qo'yapti akamiz. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar buni. Qo'lda ham qo'yib qo'yapti. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ishqvoz bor akalarim. Minaman degan akalarim bo'lsa, chiqinglar mana. Kia Carnival minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Andijon mashina bozoridan Kia Carnival. Kaltasidan. Thank you.
O'zini radnoy motorida. Salar aka. Salar aka holatda. Rasxodi yo'q aka. Kraska qanaqa? Bor, yengil kraskasi bor-a. Smakoygacha qulflanadigan elektropaket, albatta aerobak, multirol. 317 ming yurga avtomat karokka so'raganlar mana. Avtomat karokka konditsioner bor. Tepasida luki bor edan, chexollar bo'lgan. O'zining radnoy chexoli ham turibdi, albatta. Tepasi yana endi ustida bitta pasi ekan. Kaltasi ekan. Markada luki bor. Ye. Ona qaranglar. Ko'chatlari yo'q unda buni. Elektropaket ekan, ya'ni. Ko'chatlari yo'q. O'z avtomatik eshit ochadi ekan mana. Tonda eshigi ekan. Ton. Bakoyda endi mana oldi, chiroqda oldi bular. Sidina keladi mana bemalol. Bu yoqqa chiqsangiz bo'ladi. Uni ko'taramiz. Siz keladi. Ha, Sidina aylanadimi aka? Aylanadi. Sidina qarama-qarshi bo'ladi ekan. Ha. Ikkiga bo'lib olamiz. Birasini ochib, to'qib. Ba, qulib aka. Oqini Nechi pul aka bu? Bilmayapti mujon buni. Mana 10 ming deyapmiz. 10 ming dollar. Kami bor. Ha, kami bor. Salarkada. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Endi. Endi narx qildingiz? Hali. Ha, birinchi bozori bu, ha? Birinchi bozori. Nechi pul bor chiqsin? Birinchi bozor bo'lsa aka, aytingchi. Bera olaman. Bera oladi. Narx bo'lsa yaxshi, yo'q. 10 mingdan tushib berasizmi? Shuni so'rayapman. Beraman. 8 ming, 8 yarim ming atrofida. Yo, teparoq. Bar 1000 dollar asoti bor ekan mashinani. Men ham qo'yaman desa. Mashina yaxshida. Kelishasiz. Xullas, men ham o'tib berasiz, ha? Telefon nomeringiz? Men ham o'tib beraman. Telefon nomeringiz? 90. Ishli doqa nomer 90lik. 93-lik. 125-57-25 raqami chiqishaveradi. Udar bo'lib kaltaygan joylari? Yo'q. Yo'q, strashni joyi yo'q, xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Minada, Andijon. Andijondagi. Hozir nechta rasot qiladi? 2006 yili. Ya, nechta rasot qiladi hozir? 8 ta. 8 ta rasot qiladi 2006 yili. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. 8 ta 10 tagacha. 13 ga 14, hurmatli obunachilar. Malibu minaman deganlarga, Malibu mana juda ko'pchilik so'rayapti. Aka, Malibu'dan ham sumka qiying deganlar uchun mana Malibu. Elektropaket qo'limdan kelgancha obzor qilib beraman albatta. Barlan ko'ryapsiz, juda katta. Mexanika, luks konditsioner albatta. Tepada luk yo'q ekan lekin. Aerobaklar, undan tashqari klus kontrol, xullas hammasi bor radargacha. Mashinamiz inji holatda turibdi, olni chexol bo'lgan mashina. Mana. Jetravey qanaqa ekan? 140 ming. 140 ming yurgan ekan. Yana orqalari ham kenggina. Orqasi keng. Metan bor. Ustalimi bor aka? Ustali metani bor. Zapaskalar uyda. Ha, zapaska bor xullas. Bor, bor. Kulich-pulich ham yo'q bor. Kraskasi qanaqa aka? Yo'q, kraska. Toza kraska. Kraska toza deyapti. Buni mahmud kimdir bizga to'g'ri tushuntirmoqchiman. Motor holati. Bitta stanka bo'ldi mana. Tayyor. Nech pul aka bu narx? 15 mingga berib olamiz narx. 15 ming dollarga berib yuboramiz narx bo'lsa. Nasiya bo'lsa 12 ming bo'lsa, 11 ming bo'lsa kelishaveramiz. Ha, pachka bo'lsa bo'ldi ekanda. 2 oy, 3 oyga bo'lsa o'zining narxiga. Tan narxiga beramiz. Ha, 5-6 oy bo'lsa-chi? Ko'proq bo'lsa kelishamiz. Ha, kelishilgan holatda variant qilib beraveramiz, ha. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 760 83 24. 83 24 raqamiga chiqishaveradi. Narxisining yili necha? U ham 14 yo. 13. 13 13 14 mi? 14 necha yili? Toza bu ham. 2013, hurmatli obunachilar. Malibu mana so'ragan akalarimiz bo'lsa yana bitta.
134 ming yurganmi bu? Kraskasi toza. Buni ham lyuki yo'q ekan mana. Mana holatlari. Ko'tarsak bo'ladi mana. Sidini mana ko'tarilyapti, ko'rasizlarmi? Mana bunday qilsak yana pastga tushadi bemalol. Monitorigacha bor mana. Mexanika bu ham. Cruise control, muzika, muzika hamma yoni rulda ustida boshqarib ketsangiz bo'ladi. 134 ming yurgan kojinni chexollarda mana. Bir tane bor mana. Bir tane bor. Zapaskasi bor ekan mana joyida turibdi. Bu ham 100 talik. 100 talik ekan. Motor qilingan motor yaxshi. Airbaglar pulti bor albatta. Bitta tonirovka qilib urilaveradi aka. 14 ming dollar so'rayapsiz. Buni ham kamini qilib beramiz. Ozgina kam bu. Buni ham varianti bor. Bor, asadda. Demak, 1 yilgacha variant qilaverasiz ekanda. 1 yilgacha variantga kelishsa bo'ladi. Telefon nomeri yana bitta aytaveramiz bunga. 99. 99lik 760 83 24 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishilgan holatda sotamiz, xudo xolasa. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi, kelishaverasiz. Ha, topib oldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, burilish yasayapmiz, ya'ni afsona tibida. Captiva minaman deganlar, Captiva ishqozlari bo'lsa, mana bundan beri sezon, to'y sezoniga chiqib, ishni qilib, saqan qilaman degan kelamiz. Shuning Captivalardan ham ko'rsatib yuboramiz. Yili 2012. Nechinchi pozitsiya bu? 3-chi pozitsiya. Uzunchi pozitsiya. 3-ni 4 qilingan, ha? Captiva 2-ni 4 qilingan. Ha, Captiva 2-ni shuna deb aytib keting. 4 qilingani. Xo'p, metani bor-a? Metani bor. O, bir boshdan kraskalar qanaqa? Oldin bilib oling. Petnolari bor. Petnosi bor. Ko'rsatib olaveradi, ha? Avtomat, sidina qizidi albatta, monitor, magnitofon xullas. Mana rollarni ham ko'rasizlar, multirollar qo'yib qo'yilgan. Tepasida lyuki boridan. Pollik. Bu ham bular mana bunday lyuk qilib qo'ygan, oyoqni qo'yib chiqsangiz bo'ladi. Mashinamiz baland. Mana kojinni chexollarda. Endi xullas, ob minsangiz maza qilmaysiz. Mashina havas qigide darajada. Diskalarini ko'rasizlar mana. Diska holatlari ham dahshat mana. Savdo bo'lib qoldi shekilli sirasi. Aerobak bor mana. Xullas. Mashina injiq xullas. Nomerini olib qo'ydim. Metan nechtalik bu? 2ta 65 talik, 2ta 65 talik metani bor. Ha, anaqa ham bor, nima? Stepski sidina ham bor. Uning ustiga tushadi stepski. Shuning ustiga ham tushadi sidina. Ha, polgan tayida joyi bor o'zining. Ha, uning ha, o'zining joyi bor. Nech pul endi narxi? Hozir 15 ming deyapmiz, o'tib beramiz. 15 ming o'tib beramiz. Kelishaveramiz. Kelishilgan holatda variant barter bank nima qila olamiz? Bank yo'q-ku, kelishaveramiz. Ha, variantga kelishaveramiz, ha? Mashinaga ham barter. Uzoq surovka qilamizmi, javob? Uzoq. Kelishilgan muddatda. Bo'ldi, telefon nomer? Telefon nomer. 91 lik 171 40 45. 40 45 raqami chiqaveradi. Yana telefonda yoki kelib minish ko'rib kelishaveradi. Bo'ldi, xo'p, o'zim qo'ygan. Aytib o'tdim, balon holati dahshat. Hop, Captiva 3. Balonlar zo'r. Baloni zo'r ekan haqiqatdan. 18 balon. Meni orqasidan yurovka. O, hech bo'lsam bo'lagan. Chota kostolmaya. Avtomat bu ham mana. Multirol airbaglar bor, u yoqda, bu yoqda, tepasida lyuk, kojinni chexol bari. Sidina qizidi. Xullas, mashinani hamma yo'g'i joyida. Hamma yo'g'i ishlaydi eng asosiysi. Kraskasi qanaqa buni? Kraska toza. Kraska toza ekan mana. I buni orqa tarafi ham bor ekan, ha? Oxiriga qotar detskis sidinasi bor ekan.
Mufara ko'ryapsizlar mana to'rga. O'z asosan to'rga shuna qiladi. Ha, bu zavod ko'y bu. Mana oxir oldi fara bilan bufurni almashtirdi. Almashtirsa bo'ldi. Qolgan hamma joy diski. Mana qaranglar, bemalol oilaviy sharoitda juda maza ham ketsangiz bo'ladi. Orqaga bemalol bolalar o'tirgizib, oldiga ketsiz. 1 2 4 5 ta yo 7 kishi bemalol bunda ham ketilaveradi. Bo'ldi. Bu necha pul aka bu? Bu aytilish narx, to'g'rimi? Lekin sotilish narxini albatta tushib beramiz. 16 yarim ming. Endi mashina tiniqligi uchun, rasxat yo'qligi uchun 147 ming yurgani. Halol yurgani. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Bu ham nomer aytaylik. 91lik. 171. 40-45. 40-45 variantni beramiz. Uzoq muddatga emas, lekin kelishtirilgan holatda. Ko'proq pul bo'lsa, ha, ko'proq pul bo'lsa bir 10 ming bo'lsa, variant qilib beraverasiz. Bo'ldi, hop. Mashinasi bo'lsa-chi, bartendi. Devo bo'lsa ham bo'laveradi. Gurzavoy bo'lsa-chi? Yo'q, gurzavoy. Bo'ldi, hop. 11 aka. 2011. Buni hamma yo'qni chiqarsin. Nomer, nomer, nomer endi chiqarsin. Chiqarsinlar buni, ha? Hamma yo'qni. Xo'p, Captiva minaman deganlar bo'lsa, mana bagaj va Captivalardan ko'rsatishni boshlayapmiz. O, eshik ochilganda mana oyog'ingiz tayini ko'rib turish uchun chiroqlar qo'yib qo'yilgan. U yoqda, bu yoqda. Sidina qiziydi, avtomat korobka. Bu necha aka bu? 3mi bu? Captiva 2, 3 qilingan, oldi murdasi. Ha. 3 qilingan. Captiva 2, o'zi 3 pozitsiya. 3-chi pozitsiya. Kujinni chexollar orqasida metani bor. Gaz baloni bor, ha, 2 ta. Luki bor. Aha. Mana ko'rinishlari. Bar avtomat zo'rda aka. İşte mana yangi gaz baloni bor. Yangi qo'ygan, ha? 21. Bu 65 talikmi? 65 talikdan 2 ta. 2 ta 65 talik metani bor. Qancha yuradi aka bunga? Xudo xolasa bir 300 ga emas, bir 250 yurarsa kerak. Xudo xolasa. 300 da o'tadi. 250 km. Ha, 250 km. Ha, 2 ta 65 talikda bu, ha? O'shaning uchun. Ha, yetadi, bemalol. Zaks vaqtiga to'y qo'yga chiqib qolganlarga juda bob mashina. Nech pul narxi? Buni 13,5 ming deyapmiz. 13,5 ming dollar. 20 ga o'tib beramiz. Ha, xolisa. Kamini qilib beramiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 771. 771. 77-17. 77-17 raqamiga ham chiqib turadi. Kelishtiramiz. Udar bo'lib kalta yegan joylari. Motor qilaman degan narsa yo'q, ha? Bo'ldi, xudo xolisa. Yaxshi qoldi. Aloqaga chiqishadi. Mana hurmat obunachilar, qiziq bo'lsa bemalol. Bo'ldi, bo'ldi haqiqatan. Mana. Xolasangiz unisiga, xolasangiz bunisiga chiqishingiz mumkin.